ayol kishi eri bilan birga bo'layotgan vaqtidagi odoblari osha roziyallohu anhu aytgan ekanlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi deydilar agar kishi ahli bilan birga bo'lishni jimoni ya'ni iroda qilsa ayol bir parcha matoh tutsin o'ziga erkak forig' bo'lgandan keyin uni uzatsin erkak o'zidan shu ozorni shunda artsin va ayol ham artsin so'ngra o'sha şey kiyimida namoz o'qiyveradi degan ekanlar ya'ni buni hammasinan endi uyatli gap bo'lsa ham shu onalar qizlariga ta'lim berish kerak ha eri bilan birga bo'lgandan keyin endi nima qilar ekanman deb hamma yoqda ko'rpa to'shak bormi pastillar bormi kiyim kechagi bormi hamma yoqda bir marta birga bo'lgan kishi bo'lib eri bilan rasvo qilmaslik uchun ayollar o'sha şu qizlariga shuni o'rgatish kerak erga berayotgan paytda din bilan qo'shilganda shu bilan ishlatasan mana shunaqa latta ol o'zingga latta tut bir yoki shunga o'xshagan narsalarni tut deb o'rgatish kerak hozirgi zamonda masalan salfetkalar bor shu shunaqa narsalarni mana qarang bir yarim ming yil avval islom buni o'rgatgan kelib odamlarga hali lekin ko'p odam mana shunaqa narsaga parosati yetmaydi u erkakni ishi emas u erkak odam u ishini bitiradi bo'ldi unga qizig'i yo'q qayr rasvo bo'ldi nima bo'ldi unga farqi yo'q erkak odamga ayol unda o'sha o'zi ozor chekadi o'zini kiyimi rasvo bo'ladi to'shagi rasvo bo'ladi keyin yuvish qiyin har kun u hamma yoqni boshidan oxirigacha yuvib chiqish shuning uchun mana shu narsani o'rgatishlik kerak deyilyapti oysha roziyallohu anhu aytadilar keyin kiyimida namoz o'qiveradi deganligi hadisda ya'ni bunday artib tashlagandan keyin kiyinsada keyin o'sha kiyimiga namoz o'qivveradida rostdan ham yuminib chiqadi o'sha kiyimini kiyib ham namoz o'qiveradi har deb endi yuvishligi shart bo'lmaydi endi kimdir aytishi mumkinda ha endi kiyimni yuvish qiyinmi deb endi masalan hozirgi zamonda to'g'ri kir moshina bor boshqa bor osondek tuyulishi mumkin lekin o'sha şey yo'q odamlar borda o'sha şey qiyinda unga oddiy oddiy narsalar tuyulgan bilan odatda qarasangiz ba'zida er xotinlar o'rtasidagi janjal aylanib aylanib ana shunaqa narsalarga borib taqaladi masalan gohida ayollar eri chaqirsa ey, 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 ey deydi nimaga chunki tashvishdeb o'ylaydi er bilan qo'shilgandan keyin ko'rpa to'shakni almashtir pastellarni almashtir ha kiyim kechakni almashtir yuvin unday qil bunday qil bir dunyo ish erkakka qizig'i yo'q besh minutda ishini bitiradi ketdi shu bilan bo'ldi yuraveradi ha, hamma tashvishni keyin xotin qilish kerak ana shu uchun ey e, deydi a endi de, o'sha e, e, narsaga bormaslik uchun kim aytdi o'zi senga har safar endi shu hamma narsani almashtirishing kerak deb kiyiming bormi hamma narsangni bir latta tut deyilyapti mana o'shanga artinasan tozalanasanda kiyimingni kiyib ketaverasan top toza bo'ladi yuvinib chiqasan yana kiyib ketaverasan ki o'sha kiyimingni namozingni 'qiverasan o'sha kiyimda oysha roziyallohu anhu aytadilar ayol kishi o'zi oqila bo'lsa bir latta tutish kerak deyapti eri u bilan birga bo'lsa uzatish kerak uni yoki o'zi qizligidan masalan qizlarga o'rgatishligi kerak ayollar ya'ni hayz ko'rib qoladi qarasangiz nima bo'ldi ekan nima qilinar ekan buni deb yuradi ayol qiz bolalar balog'atga yetganda aytishga uyaladi ayasiga boshqaga hamai ishi shahmanda bo'lib yuradi keyin qarasangiz u yog'idan qon ko'rinib qolgan bu yog'dan qon ko'rib qolgan ayol o'zi oqila bo'lsa bir latta tutadi deyapti eri u bilan birga bo'lganda unga uzatadi degan ekanlar er o'zidan ozorni artadi so'ngra ayol artadi keyin o'sha kiyimida namoz o'qiveradi modomiki bir janobat tegmasa aslida janobat tegsa ham quruq mani bo'lsa u janobat uiham zarari yo'q osha onamiz o'zlari boshqa rivoyatda aytganlarku raulloalayhi vasallam kiyimlaridan shunday manini ish qilib tashlardim namoz o'qiyverardilar deganlar yani qurgan manini qoqib qoqib tashlardim namoz o'qiyverardilar manini o'zi bo'lsa u najosat emas ya'ni faqat baribir endi odamn ta'bi tortmaydi o'shani kiyib yuraverishga ya'ni o'shanday bo'lmasligi uchun bir latta tut deyilyapti hop hadis endi sanadi rivoyat jihatdan zaif ekan lekin nima bo'lganda ham shu rivoyat bor qadimdan amal qilinadigan narsa bu ya'ni yana aytadilarki oqila ayolga lozimki erkak bilan eri bilan birga bo'lganda erni maqsadini rioya qilib turish kerak erni nigohiga e'tibor qilib turishligi kerak ya'ni e, masalan ayol eri bilan birga bo'lyapti deyapti ayol faqat haligi iste'molchi bo'lmasligi kerakda faqat iste'molchi ya'ni eri masalan gohida erkaklar har xil uslubda qo'shilishni xohlaydi xotini bilan erini o'sha qanaqangi uslubda yoqtiradi nimani yoqtiradi o'shani e'tibor qilish kerak ayol kishi deyapti nazarini shunga e'tibor qilib qaratib turishligi kerak erni maqsadiga ergashib birga bo'lish kerak eri bilan qachonki o'zi erkak odam dindor erkak bo'lsa agar siyonatlik erkak bo'lsa siyonatlik degani ya'ni o'zini iffatini saqlaydigan erkak bo'lsa nafsi sharafli erkak bo'lsa qo'shilish paytida ayol kishida jim turishlikni yaxshi ko'radi ayol yuqorida ishlatishlikni yaxshi ko'radi debdilar lekin bu gaplarga dalil yo'q ya'ni ayol juma vaqtida indamay kesakdek bo'lib tursin degan narsaga bu odam tabiatidan kelib chiqayotgan narsa masalan ba'zi erkaklar xotin olishga ish ishqi nimaga desa xotin ana shunaqangi kesakdek ekanligidan kesakdek ya'ni nimasi dami chiqmaydi nafasi chiqmaydi er birga bo'laveradi u bilan er hayron u devor bilan qo'shilyaptimi xotin bilan qo'shilyaptimi er hayron hech bir bunday hissiyot bir ovoz chiqarishligimi masalan narsa yo'q hozir endi shu narsani yomonlayapti ya'ni ayol kishiana shunaqa deyapti ovoz chiqarishligini yoki bunday o'zini bir boshqacha tutishligini diyonatli erkak yoqtirmaydi deyapti bu kishi ho'p mayli ko'chada yurgan xotindan yoqtirmaydi diyonatli erkak lekin nimaga endi xotinidan yoqtirmaslik kerak nimaga o'zi masalan xotin kishini qarang ovozlarini o'zgartirmasin deyilgan gaplashish paytida nima uchun shahvat qo'zg'itadi to'g'rimi ha endi xotin nimaga ovozini o'zgartirmasligi kerak eriga bu gapga shuning uchun u kishi o'zini bir tabiatidan kelib chiqib gapiryapti deyishdan boshqa chora yo'q tabiatdan kelib chiqib gapirgan mayli ya'ni ovoz chiqarish deganda gaplashishni nazarda tutmayapmiz biz gaplashishni rostdan ba'zi ulamolar makruh degan jimo paytida de ya'ni lekin endi ovozini chiqarmasin viqor bilan tursin deyapti ayol kishi ya'ni kesakdek ki, bo'lib tursin degandey bo'lyaptida bu bu narsaga aslida bir dalil yo'q aksincha u gohida masalan erkak shahvatini qonishligi to'liq qonishligi ayolni o'sha bunday qonayotganligini ko'rishiga bog'liq mana manapayg'ambarimiz alayhi vasallamdan rivoyat qilingan ekan deydilar erkak xotiniga yaqinlashsa rasululloh alayhim xotinlariga aytgan ekanlar alaykunnal viqor viqorni lozim tutinglar lekin bu sahir rivoyat emas o'zlariham shuning uchun h deb keltiryaptilar mana viqorni lozim tutinglar degan ekanlar viqorni lozim tutinglar degani ya'ni bunday de hayo bilan tur to'g'ri agar shunaqa ma'noi tushunsak bu kishini gapini ham yaxshi qabul qilsak bo'ladi rostdan ham masalan ayol kishi uyalib turishligi xayoli bo'lib turishligi u erkak kishiga yoqadi u narsa ochilib sochilib hech narsa o'rtada haligi qolmay ketishligidan shunaqa ma'noda aytyapti desak bu to'g'ri lekin narigi narsa ham o'z o'rnida aytyapmizki u darajada bo'lishlik talab qilinayotganigi yo'q ya'ni kesakdek bo'lib sovuq bo'lib tur eringga degani emas bu ya'ni mana o'zlari ham aytyaptilar ba'zi erkaklar to'g'ri ayol kishining karomini yaxshi ko'radi o'sha paytda ya'ni ovoz chiqarishligini boshqani yaxshi ko'radi va ba'zi erkaklar ayol kishi taholuk bo'lib ketishligiga moyil bo'ladi jimo paytida taholuk degani o'zini shu erini ustiga otib yuborishligi ya'ni hissiyoti jo'shib ketib hissiyot qo'zg'ab ketib mana shunaqangi birga bo'lishlikni ba'zi erkaklar shunaqa yaxshi ko'radi deyapman chunki bunaqangi erkaklar aytadiki biz agar jim o'tirgan xotin bilan birga bo'lsak xuddiki yonib qo'yilgan yog'och bilan birga bo'layotganga o'xshaymiz deyishadi yuqorida aytgan gapimizda ya'ni devor bilan qo'shilyaptimi ayol bilan qo'shilyaptimi uni farqi yo'qda jim kesakdek bo'lib yotaversa endi men buni masalan o'zimdan kelib chiqib gapirayotganim yo'q shuni bilinglar qancha erkaklar savol bergan uylanaman deydi jonga tegdi bu xotin deyapti nimaga jonga tegadi xotin desangiz aytyaptida e, kesakdek deydi shu e, deydi qoshini jimirib turadi tezroq bo'lsa edi deb deydi erkak kishiga yoqmaydi bu narsa bitta men rohatlanyapmanmi nima deydi senga uni qizig'i yo'qmi deydi mayli bunda ayb erkakda ham bo'lishi mumkin xotinini bir sirini bilmaydi qanday qo'zititishligini bilmaydi va unda u erkakka ham o'rgatilinadi to'g'ri lekin o'z navbatida xotin kishida ham unday bir ozroq hissiyot bo'lishligi kerakda u bomasa mana aytyaptiki teshib qo'yilgan devor bilan birga bo'lyapmanmi men xotin bilan birga bo'lyapman qanday ajrataman uni degan masalani qarang deyapti ovqat qachon shirin bo'ladi hamma bir odam o'tirib olib bir biriga oling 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 qilib gaplashib yeyishsaqilib ana shunda shirin bo'ladiki to'g'rimi deyapti rostdanda masalan bitta o'zi ovqat yegandan ko'ra odam o'nta odam o'tirib olib ovqatni mazali bo'libdi bu yog'ini qarang buyog'ini qarang deb ovqat yeyishsa boshqacha ketadi ovqat bor gapda bu inson tabiatida bor narsa bu ha ana endi xuddi shunday qo'shilishda ham aytyaptiki indamay qop qorong'ida ko'rpaniaga kirib olib nima qilayotganini ham bilmaydi damishga chiqmay ichiga yutib ikkalasi ham mana shunaqangi qilib qo'shilganda uni lazzati odamda komil bo'lmaydi o'zi bugungi kunda aytyapmizku ko'p ana shu uh, uylanaman deb yurgan erkaklar aksari shu qo'shilishdan lazzat ololmagandan uylanaman deydi ha chunki o'sha nimadir kam his qilaveradi o'ziga ko'rpani tagida qorong'iga kirb olib ikkalasini ham dami chiqmay qo'shiladi er xotin boorsa nimadir yetishmayapti deydi qo'shiladi shahvat tugaydi lekin shu baribir ichida shahvat bo'laveradi xuddiki bu masalan haligi bir qozon makron yesangiz qanaqa bo'ladi ye bir qozon makron yeding deydi lekin oshqozonga tushgan bilan shu nimadir kamdek tuyulaveradi odamga to'g'rimi qorin to'ldi bir qozon makron keldi ichga lekin nimadir kam odam his qilaveradi xuddi shuningdek ayol bilan birga bo'lganda ham shahvat chiqaveradi to'g'ri aytgandek haligi devorga tiqsa ham shahvat chiqaveradi lekin bu yerda u bunday hissiyot bo'lishlii kerakda odam ya'ni ruhiy qonish ham borda u faqatgina u jismoniy qonishlik emasda qo'shilishdan maqsad ya'ni ruhiy qoniqish ham bor narsa bu keyin ayol kishilar o'zi o'sha birga bo'lgan paytda har xil ovoz chiqarish boshqa bo'lishligi u olloh yaratgan xilqat u uni nimaga yopish kerak u masalan bugungi kunda o'sha e, sohani mutaxassislari aytishadi o'rganayotgan odamlar ayol eri bilan birga bo'lganda u ovozlarni u ixtiyori bilan chiqarmaydi u u qo'shilish paytida o'shandan rohatlansa u o'zi tabiiy jarayon u masalan bitta odamni ursangiz og'rigandan baqiradiyu xuddi shunga o'xshab rohatlangandan u ovoz chiqarishlik ayollarda uni yop og'zingni deydigan narsa emas u tabiiy firqat uni nima kerak uni berkitishga harakat qilib hop endi bu toifa erkaklarni gapiga narigilar nima deb javob beradi taqvodor bo'lsang ovozingni chiqarmay qil dediyu bir toifa erkaklar nima deydi ular bunga ular javob berar ekanki chunki erkak kishi shahvatni vati bilan qondiradi ayol agarda erkak ustiga tashlanib yuborsa o'zini tutolmay hissiyotga berilib a, bu paytda xuddiki erkak ayolning shahvatini bajarayotgandek bo'lib qoladi nafslarda esa mumkin emas narsa chiroylik yetolmas yetish qiyin bo'lgan narsa va haligi sochilib ketgan narsa nafsga qizig'i qolmaydi deb javob bergan ekan ana ana endi shu gaplari bilan yuqoridagi gaplarni ham maqsadi to'g'riligi rostdan ham ayon bo'ldi ya'ni ular aytmoqchi ekanki ayol kishi tahalluk deganda ya'ni eri bilan birga bo'lgan paytida o'zini eriga shunday ot yuborishligi erga u ayolni qizig'i yo'qdek bo'lib qolishiga sabab bo'lishi mumkin shu e'tibordan ular ayol o'zini tortib turishi kerak ekan deyapti chunki inson nafsida mumtaniy qiziq mumtaniy degani o'zini de olib degan o'zini olib degan qiziq ha agar mabzul bo'lsa qizig'i qolmay qoladi mabzul degani ochilib sochilib ketgan qizig'i qolmay qoladi deyapti mumtaniy bo'lib tursa mumtaniy degani o'zini tortib tursa o'sha qiziq deyapti ekan to'g'ri bu e'tibordan tushunsak bularni gaplarida jon bor rostdan ham endi lekin bu yuqorida aytilgandek umuman o'likdek bo'lib qoldi degani emas xullas ikkala tomoni ham gapida qisman to'g'rilik jihati bor birinchi toifa aytgandek o'lik bo'lishligi ham to'g'ri emas lekin o'zini tortib tursa boshqa bo'lsa u mayli masalan ya'ni nozlanishligi boshqa qilishligi u chiroyli bo'lishligi mumkin ayol kishiga shuning uchun ham o'zi qiz bolani masalan kelinchakni nozlanishligi yani, bir madiq qilinadiyu uyalib turishligi masalan u yaxshi kelinchak masalan yangi qiz bola erkak u birinchi kechada chaqirsa uni u o'lib turgandek bo'lib ustiga o'zini otib yubormaydiyu erini ustiga rostdan bunda bunday erkak odam ajablanib qoladi bu nima shu vaqtgacha ham bu narsa tajribadan o'tib yurganmikan bu ayolga deb o'ylaydida shuning yani, uchun ham u o'sha şey o'rinda to'g'ri nozlanib turishligi lekin ba'zida endi u kesakdek bo'libolishligini nazarda tutayotgan bo'lsa ayol o'zini tortib tursin erkakdan deganda bu to'g'ri emas bu uni o'rniga qarab qisqasi xulosa qilinishi kerak